O'zbek atlasi va adrasini an'anaviy to'qish texnologiyasi UNESCO'ning insoniyat nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga kiritildi. Bu haqdagi qaror jamg'armaning Janubiy Koreyada 4-9 dekabr kunlari bo'lib o'tgan yig'ini chog'ida olindi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Janubiy Koreyaning Jeju orolida bo'lib o'tgan 5 kunlik yig'inda atlas va adras to'qish an'anaviy texnologiyasi jahon madaniy merosining ajralmas qismi sifatida e'tirof etilgan. Atlas va adras to'qish texnologiyasi O'zbekiston hududida antik davrlarda vujudga kelgan va Marg'ulon shahri ushbu hunarmandchilikning markazi hisoblanishi aytiladi. Qo'qondagi hunarmand tashkilotining rahbari Muxtorali Azimov Ozodlik bilan suhbatda atlas va adrasning madaniy meros sifatida dunyo miqyosida tan olinishi o'zbekistonlik hunarmandlar uchun katta yutuq bo'lishini aytadi. Bu Marg'ulon, Qo'qon o'sha xonligi davridan, o'sha Buyuk Ipak yo'li davridan juda uzoq tarixga 2-3-1 asrlarga kelib taqaladi. O'sha vaqtlarda ham o'sha haligi matolarda Marg'ulonda shu narsa bo'lgan. Qadimda buni ne to'lki ayollar, aslida erkaklar nima qilgan? Erkaklar to'qigan. Hozirgi kunda mana shu o'g'ilbolalar, yosh qizlar mana shunga juda ham ishtiyoqi baland. Shu sabab chet elda ham yaxshi e'tibor bilan qaralyaptida. Bu yerda to'qish, an'anaviy to'qish texnologiyasi insoniyatni bir madaniy merosi sifatida tan olinyaptida. Nima uchun bunaqa ahamiyatli bu an'ana? Bu an'ana tariximizda shu ota-bobolarimiz o'sha ipak qurtidan ayollarning liboslari, erkaklarning liboslarini o'sha insonning salomatligiga birinchi o'rinda yaxshi bo'lganligi, mana shunaqangi tomonlari bor. Bizda o'sha qadimda ota-bobolarimiz, onaxonlarimiz, momolarimiz o'sha atlas adras alacha deyiladi, barona deyiladi, mana shunaqangi narsalar to'qib kiyishganda. Endi bugungi kunda mana shu an'ana qanchalik davom etyapti? Hozirgi kunda o'sha ipakchilik, boshqa o'sha qiyinchiliklarni bartaraf qilish maqsadida muhtaram yurtboshimizga farmoyishlari berildi. Mana shu bilan juda ham hozirgi kunda butun O'zbekiston emas, hatto chet ellarda uni mana atlas bayramlarini o'tkazdik, xabaringiz bo'lgan bo'lsa, mana shu bayramlarda ham o'sha chet el nimalari ham uni ekspertlari ham juda ham yaxshi xulosa berishdi. Endi bu kelajak avlodga qoladigan bir meros bo'lishi uchun hozir yoshlarga o'rgatish qanaqa bo'lyapti mana shu an'anani? Hozir mana shu haqda muhtaram yurtboshimizni farmoyishlar chiqqan 17 noyabrda. Hozir kasb hunar kollejlarida, hatto hunarmand kollejlari ochildi. Bularda o'sha to'qimachilik, atlas, adras, hatto ipak gilomlarni biz maktab kollej o'quvchilariga o'rgatib, usta shogird an'analari juda ham hozir bugungi kunda juda ham kuchaygan. Bunda yoshlarni ishqibozligi, bularga bo'lgan mehr muhabbati juda ham boshqacha. Hozirgi kunda har bitta ustaga 8-tadan hatto 10-tadan shogird biriktirganmiz, ularni qobiliyatiga qarab. Hatto o'sha bizni o'zimizni mehnat bandliklarimizdan ham ularga stipendiyagacha qilib, ularni yaxshi usta qilib yetishtirish maqsadida yoshlarga juda ham katta ishlar olib borilyapti. Mana kasb hunar kollejlarida ustalarni biriktirib berganmiz. Oddiy bir misol, Marg'ulon shahrining o'zida o'sha kasb hunar kollejining o'zida 200-300 shogirdlar bor. UNESCO'ning nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga bugun insoniyat uchun qadr qimmatga molik bo'lgan madaniy va tabiiy qadriyatlar kiritiladi. Bundan avval UNESCO palovni nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga kiritgan edi.